Obunachilar, bugungi videoda biz nima qilamiz? Va men birinchi bo'lib aytayotgan gapim bu: nechta qism chiqsin, ana shu videoda nechta qismi chiqsin, kommentariyga yozinglar va obuna bo'linglar va laykchani unutmanglar. Maslahatim, 50 ta qismim bo'lsin deysizlar-ku, 50 ta qism chiqarishi mumkin. Faqat 50 ta qism uchun qaranglar. Ikkinchi qism uchun qaranglar, 30 ta layk yig'aman, 300 million, 300 millionta layk yig'aman. 300 millionta laykdan so'ng keyin borku, 300 million laykdan so'ng 15 ta obunachi bo'lishim kerak. 15 ta obunachim bo'lishi kerak. 15 ta, 15 ta, 15 kishi menga obuna bo'lsin, 300 kishi esa layk bossin. 300 qancha odam ko'rayotgan bo'lsa, layk bossin. Agar layk bosmasa, o'sha odam bum, kallasi yoraman. Короче, keyin nechta qismi chiqsin, kommentariyaga yozib ketinglar. Короче, birinchi bo'lib biz yuklayotgan o'yinimiz bu Zipito degan o'yin, mana shu o'yin. Короче, mana chiqib qaranglar, bitta narsa aytmoqchiman. Men kallamda bitta narsa chiqardim. Aylanma unaqa. Ana shu men yangi chiqargan videom deb atayman. Sizlar ham ko'ring. Yana men sizga aytmoqchi bo'lganimda, meni uchta obunachim borda, uchta. Nega meni uchta obunachim bor? Короче, menda mana bunaqa qizcha bor, chiroyli, qaranglar. Qizchani ko'ryapsizlar, ko'zi oydek chiroyli. Короче, shundayda. Faqat mening anoyimni ismi Guli va men o'tgan safar yangi video chiqardim. Mana chiqargan videom. Do'stim bilan birga taxladik. Короче, shu o'yinni taxladik. U meni uyimga keluvdi sababi. Kelganidan so'ng taxladim ana shu videoni. Ko'proq olganda yana meni yana bitta do'stim bor, u o'g'il bola. Undan ham taxladim. Bu meni xunuk deyapti. Men uni nega meni xunuk deyapti? Hozir urishaman deyapti. You know. Короче, menga obuna bo'linglar. Qaranglar, ana shuni ichida men ana shu anoning ichida qaranglar, kommentariya. Kommentariya qayerda o'zi? Kommentariyada yozib qoldiraman men bu o'yin ismini. Qarang. Yozyapman. Yozyapman Zipito va bu Zipito yozuvini ko'rgan odamlar menga obuna bo'linglar. Buni ko'rsanglar obuna bo'ling. Iltimos. Короче, deb yozamiz. Ketdi. Sizlar ham ko'ringlar. Agar ko'rmasangiz, sizlar ham o'lasizlar. Короче, layk ham bosinglar bunga. Meni 3 ta obunachim bor. 71 ta video. Meni obunachim shunday kam, shunday xafaman sizlardan. Endi o'yinni boshlaymiz. Короче, o'yinimiz bilmaydida. Ana Zipito, shu Zipitoda. Birinchi mana bosamiz, qaranglar, o'rgatish, o'rgatish, o'rga, короче, bitta.